Buxoro viloyatida bu yil 60600 gektar maydonga g'allaning serhosil navlari ekilib, barakali hosil yaratildi. Ma'lumotlarga ko'ra, bu yil o'tgan yilga nisbatan har gektardan 17 sentnerdan ko'p yoki 100 ming tonna ortiqcha don yetishtirish rejalashtirilgan. Bunda g'allachilikning klaster tizimi samarali ekanligini jondor g'allachilik va urug'chilik klasteri misolida ham aytish mumkin. Tumanning Moxonko'l massivida g'allani nesnobut qilmasdan yig'ishtirib olishga qaratilgan seminarda barcha tuman va shahar hokimlari ishtirok etib, seminarni boshqargan Buxoro viloyati hokimi Botir Zaripov viloyat g'allasini 15 ish kunida yig'ishtirib olish uchun barcha imkoniyatlarni ishga solish kerakligini ta'kidladi. Mana o'tgan yil Krasnodardan super elita va elita urug'larini olib keldi. Biz mana shu urug'larni ko'paytirib, bu yil viloyatimiz bo'yicha 15100 tonna sara urug'larni tayyorlayapmiz. Qolaversa mana oldin ishlatilgan urug'chilik sexlarimiz qaytadan modernizatsiya bo'ldi. Bir g'allachilik klasterimiz o'zi yangitdan urug'chilik sexini tashkil qildi. Bu butun yangi eng oxirgi texnologiya bilan jihozlangan urug'chilik sexi. Bu yerda eng sara, eng sifatli urug' tayyorlanib mana fermer xo'jalarimizga yetkazib beriladi. Bugunda ichki bozorda narxlar barqarorligini ta'minlash, g'allaning kerakli bo'lgan hajmidan tashqari davlat xaridlaridan voz kechish hisobiga investitsion jozibadorlikni oshirish, g'allani birja savdolarida cheklovlarsiz sotishga imkoniyat yaratish ham mutasaddilar oldidagi asosiy vazifa sanaladi. Soha mutaxassislari ishtirokida o'tgan navbatdagi seminarda ayni masalalar ijrosiga e'tibor qaratildi. Bu yilki g'alla hosili yetishtirgan g'allamizning 107237 tonnasi jamg'arma hisobidan xarid qilinishi va 30060 tonnadan fermer xo'jaligi tomonidan yetishtirgan g'alla vaqtincha saqlanib birja savdolari orqali erkin sotilishi belgilab berildi. Viloyat seminarida shuningdek g'alla hosili yig'imi davrida ishtirok etayotgan 200 dona unumli kombaynlar kuchidan samarali foydalanish, don qabul qilish maskanlaridagi ishlar nazoratida e'tibor qaratiladigan jihatlarga alohida to'xtalib o'tildi. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.